Oramizda noyob qobiliyatli insonlar ko'p. Ular kichik kashfiyotlar bilan katta muammolarning hal bo'lishi uchun zamin yaratishadi. Qashqadaryolik ishbilarmon chiqindi mahsulotlaridan uy sharoitida biogumus va biogaz ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi. Ma'lumotlarga ko'ra, 1 gektarlik issiqxonaga 75 tonnalik reaktor qo'yilsa, ma'lum miqdordagi chiqindi bilan qarib 3 oy mobaynida issiqxonani mo'tadil harorat bilan ta'minlash mumkin bo'ladi. Usta, har qanday hajmdagi reaktorlarni yasash imkoniyatiga egaligi haqida bizga ma'lum qilgan Qashqadaryolik muxbirimiz Sanobar Boymurodova yangi ixtiro imkoniyatlari bilan batafsil tanishtiradi. Qashqadaryo viloyati Koson tumanida yashovchi Ikrom O'rinov biogaz qurilmasini takomillashtirib, uy sharoitida biogumus va biogaz olishni yo'lga qo'ydi. Ushbu uskuna har qanday chiqindini mineral o'g'itga aylantirib, 60% biogumus ishlab chiqaradi. Yana bir muhim jihati, chiqindidan ajraladigan metan gazidan xonadonlarni va issiqxonalarni isitishda foydalanish mumkin. 250 kg mini reaktorga solingan 100 kg chiqindi 7 kundan so'ng reaksiyaga kirishib, biogaz ishlab chiqarila boshlaydi. Uskuna mikroorganizmlarning chirishini tezlashtiradi. Tayyor bo'lgan biogaz yordamida 80 kun davomida bir xonadon tabiiy gazdan ehtiyojiga yarasha foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ko'chaga, tashqariga, yerlarga chiqarib tashlaydigan chiqindilarimizni bunga zapravka qilyapmiz, joylayapmizda. Bundan eng kerakli mikroorganik o'g'it biogumus olyapmiz. Qarasak, gaz ajralyapti. Metan gazi, ajralayotgan gazini biz ishlatyapmiz. Qahramonimiz ikkinchi guruh nogironi bo'lsa-da, 8 sotix tomorqasining 2,5 sotixiga issiqxona qurdi. Bundan tashqari gul ko'chatlari ham yetishtirishni yo'lga qo'ydi. Issiqxonani qishda isitish masalasi qiyinchilik tug'dirgani sababli o'qib, o'rganib, olimlardan maslahat olib, biogaz qurilmasiga qo'shimchalar kiritdi. Oilalarga juda katta qulaylik tomoni, qayerdadir suyultirilgan gaz ishlashadi, qayergadir gazni o'zi yo'q tanqislik. Reaktorga uydan chiqqan chiqindilarni solib, ishlashni boshlagandan keyin gaz piltaga ulaymiz, xohlasak isitish sistemasiga ulaymiz. Ro'zg'orga ishlatiladigan gaz bepul bo'ladi. 5 gektar, 1 gektarlab teplitsa xonalar bor. Mana shu bitta reaktorimizni o'zi issiqxonalarga ham mikroorganik o'g'it ishlab beradi, ham isitishni yo'lga qo'yib beradi. Ustaning aytishicha, biogumus ekin uchun eng yaxshi ozuqa. Hosildorlikni 40%gacha oshiradi. Kimyoviy yoki mineral o'g'it sotib olishga hojat qolmaydi. Biogaz esa oilaviy ehtiyojni to'la qoplaydi. Gaz bormagan, gaz olib borish iloji bo'lmagan joylarda isitish sistemasini yo'lga qo'yishimiz mumkin. O'zini isitish sistemasi bor, gaz ajratish sistemasi bor. Kelayotgan gazni, chiqayotgan gazni boshqa yonkisga kompressor joylab beradi. Shuni evazidan reaktor to'xtatsiz ishlash prinsipini yo'lga qo'yganmiz. 2,5 sotixlik teplitsam bor. Bemalol shuni gazdan foydalanaman. Har bir oila, har bir fermer o'zini biogazga ega bo'lsa, mana shu ustanovkadan qo'ysa, o'zini budjetiga ham, gaz ta'minotiga ham qiynalmasdan bemalol ishlata oladi. Biz kelgusida buni har xil hajmda taqlamoqchimiz. Kichik hajmdan boshlab, misol uchun 1 tonnalik, 3 tonnalik, 5 tonnalik ishlab chiqarish korxonalariga, 10 tonnalik, 100 tonnaliklargacha ishlab chiqarish yo'lga qo'ymoqchimiz. Ikrom O'rinovning aytishicha, 1 gektarlik issiqxonaga 75 tonnalik reaktor qo'yilsa, 60 tonnalik chiqindi bilan 80 kun mobaynida issiqxonani isitish mumkin. Usta esa har qanday hajmdagi reaktorlarni yasash imkoniyatiga ega. Bu tashabbus va ishbilarmonlik ortida yana bir xayrli amal bor. U ham bo'lsa, atrof muhitga katta zarar yetkazuvchi chiqindilarni qayta ishlab, foydali mahsulotga aylantirish, atrof muhit musaffoligini ta'minlashdek ezgu ishga hissa qo'shish. Teletomoshabinlarimiz